Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'rguvchilar. Yaxshimsizlar? Dunyo qurultiyi Tor televiziyasining kunlik xabarlar programmasiga hammanglar xush kelibsizlar. Men İftihar Abdurashid. Bugun payshanba. Hurmatli ko'ruvchilar, tövəndə diqqətinizlər kunlik xabarlar programmamızın təfsilatında bo'lsin. Mush ayning 19 kunidan 20 kunigacha Germaniyaning Myunxen shahriga joylashgan Dunyo Uyg'ur qurultiyi markaziy ishxonasida Sharqiy Turkiston milliy kurishining rahbarlaridan biri bo'lgan Aysa Yusuf Alptekinning vafotining 30 yilligini xotirlash munosabati bilan 20 asrning dastlabki yarmida ikki qatam Sharq Turkiston xalqiga mustaqillikning g'ururini elib kelgan Uyg'ur mustaqillik kurashlariga rahbarlik qilgan ikki jumhuriyatimizning rahbarlarini xotirlash uchun maxsus yig'in o'tkazildi. Bu yig'inda Sharq Turkiston jumhuriyatlarining o'tmishdan bugungacha bo'lgan qurg'uchi rahbarlari ve Sharq Turkiston davosining boshlamchi shaxslarini xotirlab, muhokama yig'inlari o'rinlashtirildi. Shundaqla Turk dunyosi va xalqarodagi Sharq Turkiston masalasining hozirgi ahvoli to'g'risida muzokaralar o'tkazilib, Sharq Turkiston tarixini yo'ritib beradigan sinlar ko'rsatildi va ko'rgazmalar uyushtirildi. Bugungi xabarimiz bu faoliyatimizning asosli temasi bo'lgan 3 apandi bo'lib, bu 3 apandilar zodi kimlar? Tariximizdagi bu 3 apandi Sharq Turkistonning mustaqillik uchun Gayi Gomindangning qalbida, Gayida qoral tutib janggohda kurash qilgan, Gayida Xitoyning siyosiy sahnasida faoliyat olib berib, Xitoy xalqi va hukumatini Uyg'urlarning haq-huquqi va kimligini e'tirof qilishga chaqiriq qilgan, vatan uchun vatandan ayrilgan va Turk dunyosida simvolga aylangan, hayotini millati va xalq uchun beg'ishlagan kishilar bo'lib, bugun biz bular bilan tanishib chiqaylik. Mesut Sabiri Bayqo'zi Uyg'urlar ichidan chiqqan alayda ko'zga ko'ringan siyosiy va davlat arbobi darajasiga ko'tarilgan mashhur shaxslardan biri Mesut Sabiri Bayqo'zi Sharq Turkiston yaqinqi zamon tarixida 3 apandi deb nom olgan apandilarning birinchisi bo'lib, 1887-yili Ili viloyatining G'ulji noyisiga qarashliq Araboz yezisida dunyoga kelgan. Mesut apandi 5 o'g'il, 2 qiz bo'lib, 7 bolaning eng kichigi. Dadısının ismi Sabir Hacı, apisining ismi Aysixon, uning cho'ng dadalarining ismi Polat Qo'zi, Tömer Qo'zi va Bayqo'zi bo'lib, Mesut apandi keyingi vaqtlarda Bayqo'zi ismini o'ziga taxallus qilib qo'llangandan keyin Mesut Sabiri Bayqo'zi deb atalgan. 1859-yili Xitoy Manju ishg'olchilari o'zlariga qarshi chiqqan Uyg'ur xalqini Sharq Turkistonning janubidan shimolga ko'chishga majburlagan bo'lib, Bayqo'zi oilasi otishdan ko'chmanlar bilan birlikda Ili viloyatining G'ulji noyisi Araboz yezisiga berib yerlashdi. Ayni vaqtda Manchang tajovuzchilari xalqqa hassilab bojsilik qo'yib, xalqni yashash imkonidan mahrum qiladi. Ilojisiz qolgan Bayqo'zi oilasi G'ulji shahriga ko'chib kirishga majbur bo'ladi. Uning oilasi baxmichilik va tijorat bilan shug'ullanadi. Vaqtning o'tishi bilan tijorat taraqqiy qilib, tijarati Sharq Turkistondan halqib, Moskva va O'zbekiston, keyincha Xitoy, Turkiya va Germaniyalargacha kengayib, Ili viloyati tabasidagi sanoqli oilalardan birisi bo'lib qoladi va jamiyatdagilarning ko'pinchisi chet elda o'qiydi va chet el bilan tijorat qiladi. Mesut apandi 1904-yili Sharq Turkistondagi ma'rifga ahamiyat berishdek an'ana sababidan diniy va savdo sohasidagi yuqori qatlamdagi zotlar intiladigan Osmanlı imperiyasining poytaxti Istanbulga o'qishga keladi. Mesut avval Istanbuldagi Mecidiye o'tir maktabida o'qiydi. 1 yildan keyin bir ofitserlar maktabining maxsus sinfiga o'qishga kirdi. 3 yildan keyin oliy darajalik o'tir maktab diplomi bilan imtihon orqali Istanbul universitetining tabiiy fanlar fakultetiga o'qishga kirdi. U yana Haydar Pasha universiteti tibbiy institutining imtihoniga tizimlab, bir vaqtda ikki universitetda ikki xil ilm bo'yicha o'qib bitirib, 2 diplom oladi. U Turkiyadagi 10 yillik o'qish jarayonida har xil iqlimdagi kishilar bilan uchrashib, vataniga bo'lgan sevgisi hassilab kuchaydi. Mesut apandi 1915-yili vataniga qaytgandan keyin G'uljida Oltay doktorxonasini ochdi va bir turkum bilimlik vatanparvar yoshlarni tarbiyalaydi. Uning ba'zi shogirdlari xilali dangliq doktorlardan bo'lib yetishib chiqdi. G'aribcha davolaydigan bu doktorxona u vaqtlarda xalq uchun bir mo'jiza edi. Mesut apandi Turkiyadan vatanga qaytib kelgandan keyin xalqining intayin nadon, ma'rifdan uzoq qolganligini tiximi cho'nqur his qilib, qattiq azoblanadi va xalqini uyg'otish, jaholatdan qutqizish uchun bosh qotirdi. Uning ma'rif taraqqiyot uchun qilgan xizmatlari
Uyg'ur xalqida nodonlik va jaholatning bek ig'irlashib ketganligini his qilgan Mas'ud Apandi oldi bilan o'ziga o'xshash fikrdagilar bilan birlashib, ishni maktab etishdan boshlaydi. Shunda qilib, G'uljidagi Uyg'ur ma'rifi taraqqiy qilishga boshlaydi va bir qatimdala 5 maktab ochiladi. Mas'ud Apandi milliy ma'rifning taraqqiyoti va o'quvchilarning ahvolidan ota-onalarni xotirjam qilish va yangi yilni kutib olish yig'ilishi o'tkazishni planlab, o'zining beg'ida 2000 kishilik bir maydon va biror 100 o'quvchi mahorat ko'rsatilgidek bir sahna tayyorlab, G'uljida tunji qatim eng cho'ng Uyg'urlarning madaniy yig'ilishini o'tkazadi. Ayni vaqtda Manchun xonligi tajovuz qilib Sharq Turkistonni besib olgandan keyin Uyg'ur xalqini bilimsiz nodon xalqni oson boshqarg'ili bo'ladi degan siyosatni ishlatib bostirib kelgan edi. Bu sababdan Mas'ud Apandining bu harakatidan cho'chigan Xitoy hukumatı 2,5 yildan keyin bu maktablarni majburiy taqatqizib yutdi. 1933-yili 11-oyning 12-kuni Qashqarda Sobit Domollam rahbarligida mustaqil Sharq Turkiston Islom Jumhuriyati qurilgandan keyin Mas'ud Apandi vatanning mustaqilligi va millatning hurligi uchun yangi qurilgan hukumatga kuch chiqarish maqsadida do'stlari bilan Qashqarga keladi. Afsuski, Sovet va Xitoy tajovuzchilari birlashib, bu yosh jumhuriyatni qaytadan Xitoyning ishg'oliga aylantirgandan keyin Mas'ud Apandi 1934-yili Himalaya tog'laridan o'tib Hindistonga keladi. U Hindistonda 3 oy turgandan keyin eng yaxshi chora Sharq Turkiston masalasini Xitoyning markazida turib Xitoy hukumati orqali hal qilish kerak degan tushuncha bilan chora izlab Xitoy qarab yo'lga chiqdi va Isa Yusuf Alptekin, Muhammad Ibn Bug'ra qatorliq bu 3 apandilar birlikda Sharq Turkiston uchun xizmat qilishga tirishdi. Mas'ud Apandi 1935-yili 12-oyning 12-kuni Milliyatchi Xitoyning 5-qatimli qurultayida markaziy komitet a'zosi, keyin davlat konseyi a'zosi bo'lib saylanadi. Mas'ud Apandi saylangan davlat konseyi a'zosining soni 40 kishidan tarkib topgan bo'lib, bu konseyda bir Mo'ng'ul, bir Tibetlik bor edi. Mas'ud Apandi Uyg'urlardan saylangan tunji konsey a'zosi bo'lib, bu 3 kishining bosh bo'lib birlikda elib borgan xizmatlari natijasida Xitoyning 8-qurultayida Mas'ud Apandi Xitoydagi Sharq Turkistonliklarning bir fikrga kelishi bilan tayyorlangan Sharq Turkistonliklarning talab va fikrlarini o'ttirib qo'ydi. Ayni vaqtda Mas'ud Apandilar Xitoy hukumatiga Sharq Turkiston xalqini turk deb atash, Xinjiang ismini Turkistonga o'zgartirish qatorliq moddalarni o'z ichiga olgan 28 moddalik bir talab sunadi. Ammo Xitoy bu talablarning hech birisini qabul qilmaydi. Mas'ud Sabri Bayqo'zi 1947-yilning may oyida Urumchidagi birlashma hukumat raisi bo'lib bekitilgan bo'lib, 1949-yili Mas'ud Sabri Bayqo'zi Xitoy Kommunistik armiyasi Sharq Turkistonga kirgandan keyin turmaga tashlanib, 1952-yili turmada vafot bo'lgan. Muhammad Ibn Bug'ra 1901-yili Xotanda bir o'lima oilasida dunyoga kelgan. U an'anaviy madrasa ma'rifini tamomlab, yosh turibla islomiy ilmlarda nopuz egisi bo'lg'achqa Hazratim unvoni bilan mashhur bo'lgan. Muhammad Ibn Bug'ra 1930-yillari Xitoy asoratidan qutulishning birdan-bir chiqish yo'li qurolliq milliy inqilob degan tonishga kelgan bo'lib, 1932-yili shu maqsadda milliy inqilob tashkilotini qurib, siyosiy sahnaga qadam qo'ygan. 1933-yili uning rahbarligida Xotanda portilgan qo'zg'alon natijasida qurilgan Xotan islom hukumatida u bosh qo'mondonlik vazifasini ustiga olgan. Muhammad Ibn Bug'ra harbiy kurashning to'sqinlik uchrashi sababidan 1934-yili chet elga chiqishga majbur bo'lgan. Bu jarayonda strategiyalik o'zgartish ilib berib, diplomatiya va siyosiy kurashni asos qilish yo'lini tanlagan. Bo'libmi Afg'oniston Kabulda septishi Isa Yusuf Alptekin bilan boshlagan hamkorligi Sharq Turkiston davosini xalqaro sahnaga ilib chiqishdagi burilish nuqtasi bo'lib qolgan. Muhammad Ibn Bug'ra 2 dunyo urushi mezgilida Gomindangning vaqtliq poytaxti Chongqingda qurgan yurtdoshlar jamiyati orqali Xinjiang atalg'usining Sharq Turkiston deb o'zgartirishi va turk kimligining rasmiy e'tirof qilinishi uchun asos qonun saviyasida tashviqot va suhbat faoliyatlarini olib borgan va Xitoy gazetlarida Xitoyning dongliq tarixchisi Li Dongfang bilan yillarga so'zilgan munozara olib berib, Sharq Turkistonning Xitoyga oid emasligi, Sharq Turkistonda yashaydigan Uyg'urlarni asos qilgan xalqlarning Türk irqiga tava ekanligi haqida munozara olib borgan bo'lib, bu voqea Xitoy va Uyg'ur tarixida qalam ko'rishi deb atalgan. 1945-yili vatanga qaytib, Sharq Turkiston birlashma o'lkalik hukumatida qurilish nazoratining noziri, keyincha hukumatning muavin raisligi qatorliq yuqori darajalik ma'muriy vazifalarni o'tagan. Biroq
1949-yili kommunist Xitoy hokimiyatining rayonni ishg'ol qilishi bilan ikkinchi qatim vatandan hijrat qilishga majbur bo'lgan Muhammad Emin Bug'ra Hindiston orqali ilib borgan jiddiy diplomatik tirishchiliklar natijasida 1952-yili Turkiya Ministrlar Kabinetining qarori bilan 1850 nafar Sharq Turkistonlik musofirning Turkiyaga o'rinlashishini amalga oshirgan. Muhammad Emin Bug'ra 1953-yili Turkiya Cumhuriyeti fuqaroligiga o'tgan. Hayotining oxirigacha Anqarani markaz qilgan holda turli xalqarалық yig'inlarda va diplomatik o'maklarda Sharq Turkiston davosini qat'iy iroda bilan qo'g'dagan. Mujohid, mutafakkur, shoir, tarixchi, davlat va davlat arbobi Muhammad Emin Bug'ra 1965-yili 6-oyning 14-kuni Anqarada olamdan o'tgan. Muhammad Emin Bug'ra 20-asr Sharq Turkiston siyosiy tarixida meyli harbiy rahbarlik qobiliyati bilan bo'lsin, meyli ilmining cho'nqurligi bilan bo'lsin, o'chmas iz qoldirgan. Shundaqla Sharq Turkiston mustaqillik kurishining simvoliga aylangan muhim shaxslarning biri bo'lib, uning muhim asarlari tövendikicha. Sharq Turkiston tarixi dunyo tarixidan boshlab 1930-yillargacha bo'lgan voqealar sistemlik bayon qilingan. Kabulda Chag'atay Uyg'ur tilida yozilgan bo'lib, bu Sharq Turkistonning mufassal tarixidir. Milliy inqilob tarixi Sharq Turkiston tarixining oxirgi bo'limlari bilan Bug'raning bevosita kurash yillari birlashtirilgan. Muhammad Qosim Domollam tarafidan 1976-yili nashr qilingan. Sharq Turkistonning tarixi, jug'rafiyasi va hozirgi ahvoli Turkiya jamoatchiligiga Sharq Turkistonni tonishtirish maqsadida 1952-yili tayyorlangan. Sharq Turkistonning ijtimoiy qurilmasi va siyosiy kurishi bayon qilingan. Qalam kurishi Muhammad Emin Bug'raning 1940-yillarda Xitoy tarixchisi Li Dongfang bilan ilib borgan munoziralari xotirlangan maqolalar to'plami. Vatan qayg'usi 1934-yildan 1965-yilgacha bo'lgan oraliqda yozilgan Vatan hasrati va milliy orzu-armonlar tema qilingan she'rlar to'plami. Qutlug' Turkon operasi 1948-yili Urumchida sahnalashtirilgan va keyincha kitob qilib besilgan milliy uyg'onish temasidagi sahna asari. Sharq Turkistonning hurriyat da'vosi va Xitoy siyosati. Millatchi Xitoy siyosiyoni Zhu Jiaxu bilan bo'lgan xat aloqalarini o'z ichiga olgan shu davrdagi mustaqillik suhbatlarini aks ettiradigan diplomatik hujjat. Turk yurtlaridagi arab islom fatihlari 1958-yili Anqarada yozilgan islom fatihlarining turk yurtlaridagi jarayonni tadqiq qilgan ilmiy maqola. Sharq Turkiston qizil muxtoriyatni rad qiladi. Mao hokimiyatining saxtipaz avtonomiya siyosatini rad qiladigan Muhammad Emin Bug'ra va Aysa Yusuf Altekin imzo qo'ygan siyosiy xitobnoma. Sharq Turkistondagi kommunist jahongirligining jinoyatlari. Turkistondagi kishilik huquq dafsanchiliklarini xalqaro jamoatchilik anglitishni maqsad qilgan inglizcha kitob. Tibet va Sharq Turkiston haqida bilinmagan siyosiy masalalar. Xitoy ishg'oliyati ostidagi Tibet bilan Sharq Turkiston o'rtasidagi tarixiy va siyosiy o'xshashliklarni selishtirma tadqiq qilgan asar. Toshkent yig'inining ishki yuzi va kommunist davlatlardagi yozuvchilarning ahvoli. 1960-yildagi Toshkent yig'iniga kommunist davlatlardagi ziyolilarning ahvoli nuqtasidan baho berilgan siyosiy analiz. Dehli yig'ini va Tibet. Xitoy zulmi ostidagi Tibet xalqining ko'rishini va avtorning Dehli yig'indagi ta'sirotlarini bayon qilgan baholash asari. Aysa Yusuf Altekin. Aysa Yusuf Altekin 1901-yili Sharq Turkistonning Qashqar viloyatiga qarashliq Yangsar noyisida dunyoga kelgan. Yosh vaqtidan boshlabla turli ma'muriy vazifalarda bo'lgan. 1926-yili shu vaqtdagi atalmish Xinjiang hukumatining Sovet ittifoqi Andijon konsulxonasiga xodim qilib avatilgan. 1931-yili Qumulda Xo'ja Niyoz Hoji boshchiligida inqilob partalab, gul Sharq Turkistonga kengayib, Sharq Turkistondagi zolim Xitoy hukmron Jinshurin taxtdan tushirildi. 1933-yili Qashqarda Sobit Domollam Muhammad Emin Bug'ra boshchiligida Sharq Turkiston Islom Jumhuriyati qurildi va uzunga bormayla 2-yili fevral oyida ishki va tashqi besimlar sababidan munqariz bo'ldi. Aysa Yusuf Altekin Nanjingda Tangirtog' qatorli Xitoy yezqidagi jurnallarni nashr qildirib, Sharqiy Turkistonning ahvolini tonishtirdi va Uyg'ur xalqining haq-huquqini tashabbus qildi.
1936 yılı Xitay Cumhuriyetining parlament a'zosi bo'lib saylanadi. 1944 yılı Sharq Turkiston Cumhuriyeti qurilgandan keyin Gomindang bilan tuzgan 11 bitimdan keyin Urumchida birlashma hukumat quriladi. Isa Yusuf Altekin Gomindang tarafining vakili bo'ladi va 1947 yılı bu hukumatning kotibligiga tayinlanadi. 1949 yılı Burhan Shahidi kommunist hokimiyatga qo'shilish yo'lga mongandan keyin buningga qarshi chiqqan Isa Yusuf Altekin Hindistonning Kashmir rayoniga hijrat qilib chiqadi. U 1954 yılı Turkiyaga keladi. Uzoq o'tmayla Istanbulda Sharq Turkiston ko'chmanlar jamiyatini qurib, Sharq Turkiston ovozi jurnalini nashr qildirib, Turkiya va dunyo jamoatchiligining Sharq Turkiston davosiga bo'lgan ko'ngil bo'lishini qo'lga keltirish uchun kurash qiladi. Isa Yusuf Altekin Sharq Turkiston davosini xalqaralashtirishning muhimligini tonib yetib, 1958 yılı 2 sentabr kuni Birlashgan Davlatlar Tashkilotida xizmat qilayotgan Gulnar Yaringa xat yozib, Sharq Turkistonning mustaqillik uchun izlanib, Gulnar Yaringa Sharq Turkiston masalasining Afrika masalasiga o'xshash Birlashgan Davlatlar Tashkilotining kun tartibiga kelishiga tegishli masala ekanligini yozgan. Isa Yusuf Altekin apandi yana 1970 yılı 1 fevral Amerika prezidenti Nixonga xat yozib, Sharq Turkistonning mustaqilligini tonishini va mustaqillik jakarlashni talab qilib xat yozgan bo'lib, xatida munolarni o'ttirib qo'ygan. Mening vatanim va mening xalqim tig'i oshkorlanmagan jinoyatlarga uchrayotganlik uchun men o'zimizning haqiqiy da'voyimizni aniq yoritishning ta'xirsizligini his qilmoqdaman. Yer sharida taqobil turish mumkin bo'lmagan bir xiris bo'lish sifati bilan butun dunyoning Qizil Xitoyni tizginlash majburiyati bor. Lekin insoniyatning ko'p qismi texi Qizil Xitoyning kengaymichilik planini ijro qilishda asos jihatdan faqatla o'zining yangi chegarasi atalmish Xinjiangga tayinlanganligini bilib ketgudek bo'lmadi. Agar to'g'ri baho berilsa, asli Xitoy chet ellarga mustamlikchi atoq bo'lgan Xinjiang nom bilan tonishtirayotgan Sharq Turkiston zaminini Xitoyning dunyo kengaymichiligiga kelgusi bazi bo'la oladigan mineral modda boyligi va o'zgacha strategik o'ringa ega. U xitida yana Qizil Xitoy tarafidan besvilangan millatlarning bo'libmi Sharq Turkistonning mustaqillik talablarini qo'llash erkin dunyoning insoniy majburiyati. Chunki ularning erkinligi va mustaqilligi yer sharida abadiy tinchlik va adolatning mustahkam kafolati bo'la oladi. Xitoyning zulmlarini ayiblash va Sharq Turkiston masalasini Birlashgan Davlatlar Tashkiloti umumiy yig'iniga sunish Qizil Xitoyning talviligi va imperialist niyatining butun dunyoni vahimaga silishiga qarshi majburlash va jazolash tadbiri bo'lib hisoblanadi. Millatchi Xitoy, ya'ni Gomindangning Birlashgan Davlatlar Tashkilotida Xitoyning birdan-bir vakili bo'lib o'ltirishdan boshqa Xitoy cho'ng quruqligida hech qanday amaliy kontrolligi yo'q. Ajablanarli yer shuki, garchi Sharq Turkiston hozir millatchi Xitoy hukumatining boshqarishi ostida emas, balki uning ashaddiy dushmani bo'lgan Beijing hukumatining bevosita qo'l ostida tursimi, millatchi Xitoy hukumati Sharq Turkistonning mustaqilligini jakarlashdan chekinmoqda. Millatchi Xitoy hukumatining Sharq Turkistonning mustaqilligini rad qilishi, uning Qizil Xitoyning cho'ng quruqlikdagi Xitoy bo'lmagan millatlarni assimilyatsiya qilish va yo'qotish siyosatini qo'llaganlik deb tushunishga bo'ladi. Shuning uchun biz Amerika Qo'shma Shtatlarining millatchi Xitoy hukumati oldidagi ijobiy o'rnidan foydalanib, ularning Sharq Turkistonni mustaqil deb jakarlashni qo'lga keltirishni talab qilamiz deganlarni o'ttirib qo'yib, hozir Sharq Turkistonga qarta keng ko'lamda ishlatilib kelinayotgan atalmish Xinjiang bo'lsa, yangi zaman ma'nosidagi bir asrga yaqin tarixga ega Xitoycha mustamlika atalg'usi ekanligini, bundaq mustamlikachi atalg'uning erkin dunyoda ishlatilishi kechirgisiz bir xatolik ekanligini ta'kidlab, bularning mustaqillikdan iborat birdan-bir g'oyasi uchun kurash qilgan va qilayotgan vatan ichi va sirtidagi xalqimizning istaklari ekanligini bildirib, Amerika yetakchiligidagi erkin dunyoni xalqimizning o'tinishlariga diqqat qilishga va jiddiy e'tiborga ilishga da'vat qilib, Sharq Turkistonning mustaqil bo'lishga to'liq sababi va haqqi bor deganlarni yozgan. Isa Yusuf Altekin apandi xalqaro diplomatiya aloqasi orqali Uyg'urlarning mustaqillik orzusini jakarlab qolmay, yana Turkiyaning har qaysi siyosiy partiya rahbarlari, ministrlar va davlat raislariga qadar uchrashish ilib berib, Sharq Turkiston davosining Turkiya kun tartibida o'rin olishiga turtki bo'lgan. Uning sobiq Turkiya Cumhuriyeti raisi Turg'ut Özal bilan ilib borgan munosabatlari hali ham Turkiyadagi matbuotlar va faoliyatlarda tilga ilinib turadi. Shundaqla Turk xalqi orasida uning ismi mangulik bir obida sifatida tilga ilinib kelmoqda. Isa Yusuf Altekin
1995 yılı 17 dekabr İstanbul'da bu dünyadan hoşlaşıdı. Onun oğlu Erkin Aliptekin günümüzdeki Şarkı Türkistan Mustaqillik Hareketi'nin faaliyetçilerinden biri ve Dünya Uygur Kurultayı'nın tunji reisi ve kurguçilerden biridir. Eysa Yusuf Aliptekin'in Unutulgan Vatan Şarkı Türkistan namlı kitabı 1999 yılı İstanbul'da neşir kılangan. Hürmetli körümenler, yukarıda diqqatingizga kunlik xabarlar programmamızning tafsilotini sundik. Kelar qatimliq sonimizgacha ko'rishgich omon bo'lgaysizlar. Stansimizning YouTube kanaliga a'zo bo'lishni unutmang. Xayr xo'sh.